Tang o'tar ekan. Ahey! Yasha! Bo'ldi, jiyan, bo'ldi, o'zingni bos. Hammasi yaxshimi? Sani to'yga olib borib bo'lmay ekansan, o'yinchi raqqosani o'g'li qochib ketasan qayergadir. Albatta hozir uka o'ynaysan, mana shu yerda turib tur. Panda polvon, ko'p qilpillama, sen ham charchab qolasan. To'g'ridan kelay, salom ber panda. Salom Shoh Xursamdan. Xudo andalarga ham salom ber. Salom Shoh Xursamdan. Kelinni dugonalari, kuyovni jo'ralariga ham salom ber. Salom Shoh Xursamdan. Ey, kichkinacha o'tirib ol joyingga. Panda mana bu yerga tur. Menga qaynotangga egilib, egilib ta'zim qilib salom ber panda. Va alaykum assalom. Ey, ko'p yashang, baxtli bo'ling, taxtli bo'ling. Ya bo'ladi, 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 kelin bo'lib. Voy voy. Shunday ham, shunaqa ham kelin bo'ladimi? Ey panda. Ey! Shuncha odam oldi ozmasan pachag'i chiqib. Panda, o'layman senga. Qulog'ingni tutsanda gapim bor, zo'r gapim bor panda. O'lay senga. Aylanib ketay, o'rgilib ketay. Panda polvon, mana buni olasan-da bir chetkinagina aqlligina bo'lib borib o'tirasan. Tur alkash. Tur. Panda polvonni kim xafa qildi? Ya, men xafa qilmadim. Bo'ldi, panda kechir, tur. O'ynab ber. Turmaysanmi? Panda polvon mana shu holatda yosh kichkinagina 3 yoshlik go'dakchalarda kechqurun uxlab qolganda uyqusiragan holatini ko'rsatib beradi. Ko'rsat panda. Ana, ey, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oyoqlarini ko'tarib uxlaydi. Endi panda polvon bo'ydoq yigitlar uyqusiragan holatini ko'rsatib beradi. Bo'ydoq yigitlar uyqusiraydi. Qanday qilib uyqusiraydi bo'ydoq yigitlar panda? Ye, bo'ldi, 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 o'zingni bos, o'zingni bos.